yok. Tekşirip bakını yok. Zadi bu işten neme işkenligini biz anqıralmayla kaldık. Bundak mesuliyetli sürüştü kılışkı bizden hukukumuz mu yok? Siz şunda oturup koydunuz. Enin kendin ne gilmez dalaylama neme dedi bu katım. Ben tek onu toluk anlaşka vakit çıkaralmadım. Mavzunu silahı yetkizdim. Dalaylama dedi ki Azer ben Tibetli Cumhuriyet Halk Cumhuriyeti'nin terkibide kelişti halayman. Lekin bu terkip Avrupa İttifakı okşaş ramkı ve şekilde. Avrupa İttifakı royunu ramkisi ve şekli işi bu iş gerekli. Demek endi ahir kıtım. Dalaylama özüden siyaset teşebbüsünü oturup koydu. Kollamsız vatandaşım. Eş bana muşundak bulup kilovatıdı. Endi Dalaylamanın bu fikri oturup çıkış bilenle inkas yazgıcı, Xitay tillik adamla bunun zerdi bile ucum kıldı. Siz şunu görüp bakın ki hazır Tayvan saylı seyahat kanunu Prezident Trump'ın imza koyganlığı. Şinjan ciddileşti degan mavzuda Amerika Avazının Moskva turuşluq muhbiri Beyxuanın yuqorqidagi xabarni tarqatganligi. Shundaqla Dalaylamanın biz Avrupa İttifaqı şeklinde Cumhuriyet Halk Cumhuriyeti'nin içinde kalışını halayımız deganligi. Shundaqla Tibet'nin Genz rayonu da internetni qamal qilganligi ve to'sib tashlagan. Mushlarning hammasi ahirda Shangangda Angliyaning tashqi ishlar ministri Boris Johnsonning Shangang to'g'risida doklad e'lon qilgan. Mushlarning hammasi bir kun ichida dedik, bir vaqtda ichida to'g'rilanib bir yerga kelyapti vatandoshim. Vaziyatdagi o'zgarish mana shunday bo'ladi. Endi hozir eng halqiliq, eng og'ir masala Jungo uchun aytganda Tayvan sayli sayohat qonunudir. Biz bugun buni tabriklaymiz. Başta bir aytdik, ahirda yana bir deyli tabriklaymiz. Endilikda Tayvan bilan Amerika Qo'shma Shtatlarining munosabati qandoq o'zgardi? Dal shundaq paytda Dalaylamaning siyosiy tashabbusidagi o'zgarish. Masalan, o'tir yo'lda mengish degan tashabbusni qo'yib, bugun Yevropa İttifaqı andiza va shaklida shundaq ro'yi ramki ishida Cumhuriyet Halk Cumhuriyeti hukumati ishida qilishni xohlaymiz degani. Dal shundaq paytda biz Reis Xi Jinping yangidan rais bo'lib saylangan Reis Xi Jinpingga ikki og'iz gap qilaylikki, Reis Xi Jinping efendi sizning navbatdagi vazifangiz menda qaraganda bu bizning shaxsiy ko'z qarashimiz Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi siyosatiga moslashib harakat qilishdan iborat. Aynı çağda sabık Sovetlarning Bolsheviklar partiyasi sekretari Gorbachev, aynı çağda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti, sabık prezident Reaganning siyosiy tashabbuslariga moslashib harakat qildi. Siz ham shunday qilasiz. Bu sizden hukukunuz Reis Xi Jinping. Şuna birinci bulup siz hazır Uyguristan'da qo'lga ilingan. Yig'ilish lagerlariga tashlangan. Gunohsiz Uyg'urlarni qo'yib berish. Musha saylandan keyin xalq vakillar qurultay saylamidan keyin gunohsiz Uyg'urlarni qo'yib berishni endilikda siz xizmatning birinchi kun tartibiga qo'yishingiz lozim bo'lib qoldi Reis Xi Jinping.